Bo'la qo'y. Chiqolma aka. Xotinlarga o'xshab 4 soatda chiqasan, Aka, 4 ta non yetadimi? 4tadan 2ta paketga alohida soldirib ol. Xo'p aka. Qatdan nima o'tganlarimizni yaxshilab eslab qolgin. Aka, hamma joyda nonlar bir xil-ku. Opam bilan shu nonni yaxshi ko'radilar. Erkatoy sinimizdagi ko'chamizning boshiga karishkalik berishga yoqadi. Tez opamlarnikiga kirib narsalarni tashlab xabar olib chiq, kam ko'zlari yo'qmi? O'zingiz kirmaysizmi? Men qudalarni oldi uyalaman. Ayollar bo'lib turaman. Bo'la qotistingiz. Suratlarga qadalganman inson faqat Rahmat aka. Bo'la qo'y. Yetganingizga qaynog'ini oldim. Yaxshi. Sinimiki ham keldi. Sinimiz ozgina mazam yo'ryapti. Mana pulni ber, dori-darmon kam ko'zga ishlatsam. Bor tez kirib xabar olib chiq. Aka, nega har hafta opam bilan singlimdan xabar olgani boramiz? Chunki ular bizga omonat. Ular birovni uyida keladi. Boshida qaynona qaynotasi bor. Erini cho'mchigida puli bor, puli yo'g'i bor. Har xil vaziyat bo'ladi-da. Million dollar pullarni ishlab topib olishimiz mumkin. Lekin bitta qorinda talashib tushgan jigarlarni boshqa topa olmaymiz. Jigarlarning o'rtasida silay rahim uzilish kerak emas. Jigarlarim, ozgina o'zim bilan bo'lib, ishlarimdan orta olmay, sizlardan xabar olmayotgan bo'lsam, meni kechiringlar. Men sizlarni yurakimdan yaxshi ko'raman, jigarlarim. Sizlarni yaxshi ko'raman.